mana g'ururim qarmasdan ustun. Shu narsa qizlarimizda, ayollarda bo'lishini men juda ham xohlayman. Ayollar azaldan nimaga bir qizga uylanishdan oldin bir ayollar uylanishdan oldin juda ham ko'p ani suv ichib yuborib, uni his-hayajonlari bir qizga uylanishda oldin bolalarni suv ichib qo'yib, "Oyi, qarayman, mana qiz chiroyli, u gaplasha olmaydi, u hozir unaqa narsa qolmagan. Jon, menga qachon uylanasiz? Jon, suv ichib qachon yuborasiz? Men o'g'il bola ukam bor. Men bilaman-da bu narsani. Men ukamga shu kungacha aytaman. Sen bir qizga SMS yozdingmi? Javob yozmadimmi? Bu uni yomonlik emas, uni zo'rligidan dalolat. Demak, g'ururi bor, hurmat, e'tibor o'ziga nisbatan bor. Or-nomus eng katta davlat. Mana shu davlatni, mana shu g'ururni yo'qotmaslik kerak.